diqqat qilib turinglar kitob o'qiydigan dars o'qiydigan ukalar hasan basliydan so'rashdi işte. E abu said men quron halqasida o'tiraman odamlarga qurondan dars beraman shu vaqtda onam kechki ovqatni yemasdan meni kutib uyda o'tiradi shunday qilish men uchun halol bo'ladimi onam ovqat yemasdan meni kutib o'tirishi halol bo'ladimi hasan Basri javob berdi u bilan kechki ovqatni yeyishing va mana shundan onangni ko'zi quvonishligi men uchun tatovu qiladigan hajlaringdan ko'ra afzalroq dedi bu qur'on tilovat emas ikkinchi marta uchinchi marta borgan haj ibodatingdan ko'ra onangni oldida o'tirib u bilan ovqatlanib uni ko'zini quvontirishligingdi oshim bor <laughs> som ketamiz a birodarlar o'sha ulpatlar ham topiladi o'sha osh ham dimlama ham go'sht ham topiladi ammo ota ona topilmaydi buni yo'qotganlar biladi to'g'rimi buni yo'qotganlar biladi usmon <laughs> roziyallohu anhu davrida narx navolar nah, ko'tarildi bitta xurmo daraxtini narxi ming dirhamga yetdi bitta xurmo daraxti ming dirhamga yetdi usomo ismli sahoba uni onasi jummor yeyishni xohladi jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deyilar ekan kesib olinar ekan bitta daraxtmiga ming dirham turadi o'g'lim jummor yegim keldida dedi bu sahobiy yigitni uyida bir dona xurmo daraxti da, bor edi hech ikkilanmadi borib turib shat kesdi o'rtasidan jumorni chiqarib onasini qo'liga berdi ashoblari "Ey nimaga bunday qilding ey hozir xurmoni qanchaligini bilasanmi narxi usoma nima dedi nima qilay endi to'yg'uzida jummo <laughs> yeyman <laughs> <laughs> dedi. usoma nima dedi onam yeyishni xohlagan ekan agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim dedi Birodalar, onasini otasini duosini olib qolganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi va ota onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon bir ikki bo'lmaydi xotirjam bo'linglar bugun zo'rdir bugun ishlari yaxshi bo'layotgandir bugun tani sog'dir bugun hurmatli joydadir. ammo oq bo'ldimi qarab turing chunki aytdik gunohlar bor oxiratga qoladi faqat jazosi gunohlar bor dunyoda ham o'zida oladi shundan bittasi ota onasig yoq bo'lishlik ota enasi o'tib ketganlar ota enasini suratini ko'rib yig'laydiganlar ota onasini sog'inganlar xizmatini zo'r qilishga ulgumagan birodarlar agar qaytib kelganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar agar qaytib kelishganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar ota onasi tiriklar ana shu pushaymonni yemaslik uchun boshimizga qo'ngan qush ular piratib uchib ketishi mumkin xizmatini qilib qolaylik duosini olib qolaylik g'animat bilaylik onasi bilan yashaydiganlar kunora ayolingizga o'g'lingiz yoki qizingizga bir narsani ko'tarib kirasiz albatta onangiz buni ko'rib turib xursand bo'ladi oilasiga olib kelyapti deb lekin sizdan bir ozgina e'tiborni xolaydi falon pullik narsa bo'lishi shart emas bitta paypoq kim otasini o'ldiradi deb qo'yadi sizga aytmaydi ukangizga aytadi akangizga aytadi tushunarlimi xitoyga borasizlar turkiyaga borasizlar hajga borasizlar germaniyaga ge ge borasizlar koreyaga borasizlar borganda spiska bilan podarka olishni boshlaysiz onangiz bilan tezdan boshlang chunki 5 yil qoldimi 10 yil qoldimi Alloh biladi xotinga o'g'ilga qizga bir narsa ko'tarishdan avval ota onaga mol hisob qo'ying bir narsani chunki g'animat chunki g'animat bir aylanib kelaylik deb enani qoldirib qo'yib otani qoldirib qo'yib chiqib ketaveradi o'g'il bola xotinini bolalarini olib xursand bo'ladi ota ona bola chaqasiga yaxshi qarayapti deb lekin ozgina e'tiborni xolaydi boradimi yo'qdimi so'rab qo'yaveraylik dada ha oyi ha borasizmi ma ketyapmiz yuring chiqib ketayotganda emas darvozani yopib qolayotganda emas kelib bormoqchi bo'lgan paytingizda rejalashtirayotganingizda manga bormoqchimiz vaqtingiz bormi toqatingiz bormi xohlaysizmi borishni Zaynul Abidin, ali ibn husayn onasi bilan bir tovoqdan ovqat yemas ekan hech jam. bir tovoqdan ovqat yemas ekan nima uchun bunday de qilasiz desa bitta tovoqdan ovqat yesam ehtimol onam olmoqchi bo'lib turgan luqmayni ertaroq olib qo'yishim mumkin dilini og'ritib qo'yishni xohlamayman shuning uchun alohida işte, yeyman dera ekan biruvolida va ota onaga oh bo'lishlik bu ikkalasi hech qachon teng bo'lmaydi biri duolari ijobat qilingan hurmat ko'rsatilgan banda bo'ladi ikkinchisi esa mallun bo'ladiparvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota onalarga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi ota onaga yaxshilik qilishlik alloh aza vajallaning buyrug'i ko'zimizni katta ochaylik har qancha taqvodor bo'laylik har qancha ibodatxon bo'laylik agar ota onamizni rozi qila olmasak, qilayotgan amallarimiz xabada bo'lib ketishligi xavfi bor